Men senga shuncha yil shuni o'rgatganmidim. Boy kelsa yaltoqlanib, kambag'al kelsa kibr qilishni o'rgatganmidim. Qo'rmani. Katta usta kim ekan? Hozir aka. Nima xizmatida aka? Shu desanglar, o'g'ilchamga sunnat to'y qilmoqchi edim. O'shanga uyim chiroyliroq bo'lsin deb natijani patolog qilmoqchi edim. Aka? Gapim ko'nglingizga og'ir botmasin-u. Siz natijani patolog qildirguncha bir ustingizga qarab oling. Bu natijani patologga uyingiz ham bo'lmasa kerak, bu yarashib turadi. Xullas vaqt olmang, ish ko'p bizda. Bormaylar. Kim ekan bayda katta usta o'zi? Yana kim bo'ldi? Assalomu alaykum aka. Pos tushib ketyapman, bir minut. Akajon, xush kelibsiz. Katta usta ozgina ishlari bor edi. Nima xizmat aka? Xullas gapni qisqa qilaman. Uyda natijani patolog qilish kerak. Aytganga yarasha o'zi vaqtlaring bormi? Aka, bugun bu joylarda bo'lamiz. Ertaga xudo xolasa siznikiga tushamiz. Bizga lokatsiyani tashab qo'ying, bir o'lchab, qancha razmerga yetishini bilib olsak bo'ldi. Ey, unutma, shuni orqasidan non to'pyapsan. Kambag'almi, boymi? Alloh sen bilan bizga shular orqali rizq beryapti. Sen bilan biz qilayotgan hunarimiz bilan uyini obod qilsak, gapirayotgan gapimiz bilan ko'nglini obod qilib qo'yamiz inson. Shuni unutma. Sen hech qachon kim bo'lishingdan pulim cho'ntagingga sig'may qolganda ham chiqishdan kibrlanmagin. Hammamiz ham oddiy insonmiz. Hammamiz ham 2 metr joyda egasimiz.